2026 Chevrolet Cruze yangi avlod modeli sifatida nafaqat zamonaviy dizayni, balki ilg'or texnologiyalari bilan ham ajralib turadi. Avtomobilning tashqi ko'rinishi aerodinamik chiziqlari va zamonaviy lampalari bilan ko'zni o'ziga tortadi. Front panjasi keng va mustahkam, bu esa avtomobilga jiddiy va sportiv ko'rinish beradi. Orqa qismida LED chiroqlar va yangi dizayndagi bamper avtomobilning umumiy ko'rinishini yanada jozibali qiladi. Cruze modeli ranglar palitrasi bilan ham mijozlarning turli diklariga mos keladi. Shuningdek, oson parvarish va uzoq muddatli chidamlilikni taklif qiladi. Ichki makon nuqtai nazaridan Cruze katta qulaylikni taqdim etadi. Salon materiali sifatli va yumshoq, o'rindiqlar ergonomik jihatdan ideal va uzoq yo'llarda ham charchashni kamaytiradi. Haydovchi va yo'lovchilar uchun yetarli bosh va oyoq bo'shligi mavjud. Konsol va boshqaruv paneli intuitiv tartiblangan. Bu esa haydovchiga barcha funksiyalarni tez va oson boshqarish imkonini beradi. Media tizimi katta ekran bilan jihozlangan bo'lib, u nafaqat oson foydalanish, balki zamonaviy interfeys bilan ham ajralib turadi. Bluetooth, USB va Apple CarPlay hamda Android Auto kabi funksiyalar haydovchi va yo'lovchilar uchun doimiy aloqani ta'minlaydi. 2026 Chevrolet Cruze xavfsizlik nuqtai nazaridan ham yuqori standartlarga ega. Avtomobil bir nechta havo yostiqlari, barqarorlik tizimi va avtomatik tormozlash tizimi bilan jihozlangan. Lane Departure Warning va Blind Spot Monitoring kabi ilg'or xavfsizlik tizimlari haydovchini ogohlantirib, yo'l transport hodisalari xavfini kamaytiradi. Cruise Control va Adaptive Cruise Control tizimlari uzoq yo'llarda haydovchiga qo'shimcha qulaylik beradi va yo'lni xavfsizroq qiladi. Shuningdek, avtomobilning orqa kamerasi va parking sensorlari tor joylarda ham mashinani oson va xavfsiz park qilish imkonini beradi. Texnik xususiyatlari nuqtai nazaridan 2026 Chevrolet Cruze bir nechta dvigatel variantlari bilan taklif etiladi. Benzinli va dizel variantlari samara.